Singapurda UFC 275 turniri o'z nihoyasiga yetdi. Oqshomning asosiy kardini boshlab bergan jangda Jack Della Maddalena dog'istonlik Ramazon Emayevga qarshi oktagonga ko'tarildi. Jang biroz kutilmaganda 1-raundning o'zida yakunlandi. Maddalena nafaqat parterdagi mushkul vaziyatdan chiqib ketdi, balki Emayevni texnik nokaut evaziga ham mag'lub etishni uddaladi. Eslatib o'taman, ushbu turnirning asosiy kardida Chexiya vakili Irji Prohaska jang qildi. Video davomida Prohaskaning muxlislari uchun qiziqarli bo'lgan faktlarni aytib o'taman. Shunday ekan, videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Demak, boshladik. O'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi video ostidagi kommentariyada bo'ladi. Agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil MMA promokodini tersangiz, birinchi to'ldirgan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd 1 million 300 ming so'm bonus puliga ega bo'lasiz. Hammaga omad, biz esa davom etamiz. Valentina Shevchenko ishtirokidagi jang to'liq davom etdi. Kechaning 2 darajali markaziy jangida qirg'izistonlik Valentina Shevchenko braziliyalik Tiala Santosga qarshi jang qildi. 5 raundga mo'ljallangan jang to'liq davom etdi va unda Valentina Shevchenko ochkolar evaziga g'alaba qozondi. Ushbu g'alaba orqali Shevchenko o'zining chempionlik kamarini saqlab qoldi. Turnirning markaziy jangida yarim og'ir vazn toifasi chempioni braziliyalik Glover Teixeira chexiyalik Irji Prohaskaga qarshi jang qildi. 5 raundlik jang so'nggi raundida muddatidan oldin yakunlandi. 5-chi raundda Prohaska bo'g'ish usuli evaziga g'alaba qozondi. Ushbu g'alaba orqali Prohaska yarim og'ir vazn toifasining chempioniga aylandi. Siz buni bilarmidingiz? Teixeira faoliyatida ilk marotaba submission evaziga yutqazdi. Bu Teixeira uchun faoliyatidagi ilk bunday mag'lubiyat edi. Bungacha sobiq chempion submission evaziga hech qachon yutqazmagan edi. Irji Prohaskaning muxlislari bo'lsa, videoga bir dona like bosib qo'ying. Menga Conor va Chandler o'rtasidagi jangni tashkil etish rejasi yoqmoqda. Ko'ramiz, Conor qaytganidan so'ng vazn qanday holatda bo'ladi. Conor hozirda 8-chi pog'onada, Chandler esa 5-chi. Shunday ekan, bu jangni tashkil etishdan ma'no bor. Conor mashg'ulotlarini boshlab yuborgan. U sekin-sekin o'ziga kelmoqda. Yilning so'ngida yoki kelasi yilning boshida oktagonga qaytadi, dedi Dana White. Xullas, roligimizning asosiy mavzusi Irji Prohaska haqida qisqacha ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Irji Prohaska 1992-yil 14-oktyabrda tug'ilgan. Chexiyalik aralash yakkakurash ustasi, Yaponiya Ryzen Fighting Federatsiyasining yengil vazn toifasida sobiq chempioni va hozirgi UFC chempioni. Yutuqlar qatoriga 2013-yilda GSF unvonini qo'lga kiritish ham kiradi. U Jetsam Bro sport zalida murabbiylar Martin Karivino va Yaroslav qo'l ostida shug'ullanadi. Faoliyatining boshida u tayboksi, ya'ni muaytay bilan shug'ullangan. 2011-yilda Chexiya muaytay assotsiatsiyasi tomonidan o'tkazilgan milliy chempionatida o'z vazn toifasida chempionlikni qo'lga kiritgan. Biroq keyin u MMA'ga o'tadi. U 2012-yilda 1-raunddayoq afsuski mag'lubiyatga uchragan. O'sha jang Irji Prohaskaning MMA'dagi 1-debyuti edi. O'shandan beri u ko'plab janglarda g'alaba qozondi va Chexiya Respublikasida juda katta obro'ga ega bo'ldi. Hozircha qisqacha tahliliy video shulardan iborat edi. Agarda sizga Irji Prohaskaning hayoti qiziq bo'lsa, biz bu jangchi haqida to'liq videorolik tayyorlaymiz. Sizga qiziqmi yoki qiziq emas, bu haqida fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmang.